Mulkdor kanalida xabarlar, suhbatlar va muhim voqealar tafsiloti. Bu mavzu yuzasidan yozmagan qalam qolmadi. Ammo o'zbekka qon bilan kirgan kasalmi yoki singib ketgan, unut bo'lmaydigan ananami, topganini sochmasa bo'lmaydigan odatmi bilmadik. Lekin to'ylar yildan yilga serhasham bo'lsa bo'lyaptiki, aslo ortga qaytmayapti. To'ylarni kamchiqim qilish yuzasidan chiqarilgan qarorlar, tavsiyalar, farmonlar, qo'yinki barcha tushuntirishlar faqat bu masalaga battar qiziqish uyg'otayotgandek. Kimozarga to'y qilish yanada kuchayayotgandek tuyuladi. Tahririyatimizga kelib tushgan suratlarga e'tibor bering. Mayli, bu kimningdir ichki ishidir. Qaysidir badavlat inson orttirib to'y qilibdi o'zi biladi. Ammo buni ko'rgan yoshlar ertaga o'z ota-onasidan bundan ham zo'rrog'ini talab qilmaydi deb kim kafil bo'la oladi? Limuzin kelmasa chiqmayman degan kelinlarni rosa muhokama qildik. Hozir limuzin olib kelish kulguli bo'lib qoldi hatto. Mashinalarki nomini ham bilmaymiz. Hashamatidan ot hurkadi. Dasturxonlar qilinyapti. Dasturxonki to'yxonalarning har bir stoliga qo'yilgan narsa bilan ixchamroq bir yig'in o'tkazib yuborsa bo'ladi. Qator-qator tog'oralar jo'natilyapti. Tog'oralarki bittasi bilan bir oila, bir oy qorin to'ydirsa bo'ladi. Qandingni ur o'zbegim, to'y qil. Hamma hayratda qolsin. Kelganlar suratini ko'rganlar hasaddan ich kuyib bo'lsin, hamma maqtansin, dong'ing dunyoga ketsin. Sendan keyingilar andoza olsin. Qo'lidan kelsa oshirsin, kelmasa chetga chiqsin. Topganimiz to'ylarga buyursin. Ammo bir tomonda o'zbekistonlik yigit o'z sevgan qizining sepi oz bo'lgani bois unga uylanishdan bosh tortdi. To'y oldidagi voqeani mahalliy yoshlar telekanali namoyish etganini Nuz.uz sayti ma'lum qildi. Nashriyot ma'lumotiga ko'ra, mamlakatning g'arbiy qismidagi Navoiy shahrida yosh yigit bo'lajak turmush o'rtog'ining sepini ko'rib, to'y oldidan unga uylanishdan bosh tortdi. U telekanalga bergan intervyusida qizning oilasi bekam ko'st yashashini va ulardan ko'proq sep kutganini bildirgan. Sarpokiyda marosimlarida turistik narsa olib keladi to'ylagandim. O'ziga to'q oilani qizimida. Ha, akalari, ota-onalari katta-katta joylarda ishlardi. Shunday deb o'ylardim. Men o'rtoqlarim ham sarpokiyda marosimlarga borganimda har xil turistik yaxshi-yaxshi narsalar olib kelgandi. Menga ham shunaqa qiladi o'ylagandim. Lekin qarasam, menga qayerdagi g'ijdivona narsalarni olib kelib, pastkashlik qilib, har xil bo'lmag'ir narsalarni menga. Mazkur video internetga e'lon qilinganidan keyin Toshkent shahar bosh imom xatibi Anvar Qora Tursunov erkak kishi ayolidan sep talab qilmasligi kerakligini tushuntirdi. Hech kim qizining ota-onasidan mebel, texnika, tilla olib berishlari uchun majburlay olmaydi. Bu kuyov tomonning vazifasi. Agar erkak kishi qiz bolani nikohiga olsa, buning uchun to'liq mas'uliyatni ham bo'yniga oladi. Uning o'qishdagi kontrakti, davolanishi va boshqa xarajatlarni to'lashi lozim. Bularni bajarmasa, u musulmon hisoblanmaydi, deb bildirdi imom.